Sharof! Xotining kelyapti. Nima? Qani? Yo, to'pol. สวัสดีค่ะโอเคไทย O't! Thank you. Ko'rsatib qo'yaman men unga saunani. Assalomu alaykum. Be, be, be. Siz saunada emasmidingiz? Qanaqa sauna? Mana sauna. Mana shu bolalarimning quvonchi men uchun sauna. Kel, kel, nima qilib o'tiribsan? Kuldiraylik. Osh aytinglarmi, osh? Ha, osh keladi. Sharof! Xotining kelyapti. Yasham, nima? Uyda bolalar och, bu kishim choyxonada o'tirarmish. Sen kimsan? Fantomos. Meni kimligimni so'rash senga emas. Assalomu alaykum. Nimaga pichoqlayapsan? Nima? Sharof! Xotining kelyapti. Qani? Voy o'lar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yanga bizga xizmat yo'qmi? Yo'q. Xizmat bo'lsa aloqadamiz. Mayli. O'zingiz ehtiyot qiling. Ey, siz ani konatirda emasmidingiz? Sen og'zingga qarab gapir. Men yosh bolamanmi senga konator o'ynab? Keyin undan ko'ra pechenye yeymiz. A, sizga shirinlik mumkin emas-ku. Bu sifatni yangi chiqqan zero degani. Bu besaxra, saxri bolalar ham yesa bo'ladi. Oila davrasida pechenye yeylik, ke. Aşkım çok pardon Ben düştüm balkondan Dandan çok iyi. Qizni chaqir, qiz chaqir. Va qizni qo'y, ish qilib xotining klubga ham kelmaydimi? Hayotda topib kelmaydi, men hammasini cho'tkib qilib qo'yganman. Yo, shu paytgacha biron marta zapal bo'ldimmi? Yo'q, bo'lmagansan. Bo'lmay mana. Ey, mana kimni oshnasi? Boydan beri biz bilan o'ynayapti, birga o'tiribdi, kimni oshnasi bu? Bilmayman. Meni ham tanishim emas lekin. Va kimsan sen? Ey? Enangni eriman. Kayvoni yanga, sizmi deysiz? Ana endi ertaman. Birinchi sapa. Ya biz shoxida yursak bu ayollar bargida yurar ekan. Hamma narsani bilasizlar, a sizlar. Ey, agar 3 gacha kelmasam 102 ga telefon qilinglar. Lekin men shuni bilgin, men doim oilam deganman. Men bularga necha marta yo'ldan qaytarganman. Qo'y, senchi aldama. Qo'yib deb tur iflos. Men polni zapallarini bilaman men. Label C5.